Yodingizda bo'lsa, deyarli bir oy avval Bo'ka tumani Cho'labot mahalla fuqarolar yig'inida ichimlik suv yo'qligi bo'yicha tanqidiy lavha efirga uzatgan edik. O'shanda mutasaddilar ushbu muammo ham nazoratga olinishini aytishgandi, ammo fuqarolarni ma'lum qilishcha haligacha o'zgarish bo'lganicha yo'q. Xuddi mana shunday velosipedlarda, aravalarda suv tashiyverib, ana shunday vositalardan yiqilaverib charchagan Bo'ka tumanining Cho'labot mahalla fuqarolar yig'inini qayta-qayta murojaatidan so'ng biz bu mavzuga yana qaytdik. Eshaklar kelib suv ichadi, odamlar ham ichadi. Mayda nishtasi yiqilib ham ketdi. Mana o'g'lim qancha yiqilib suvga tushib ketadi. 20 yildan ko'p bo'lib ketdi. Suv toshib ichamiz. Kanaldan ichayapmiz. O, sentrdan ob ichamiz. Amalda yo'q. Nech marta bordi hokimiyatga. Kasal bo'lsak bizga kim yordam beradi? Kim yordam bermaydi? Fuqarolarning so'zlariga qaraganda mahallada ichimlik suvi bo'lmaganligi sababli noiloj ular aynan mana shu kanaldan suv olib ichishar ekan. O'zi bu suvni ichsa bo'ladimi? Suvda ichib bo'lmaydi. Odamni og'ziga ob bo'lmaydi. Men og'zingizga solsangiz balqni yidi keladi. Ko'ningiz aynib, men o'zim ob shu kasal bo'lib qoldim. Mana bolalarim olib keladi suvni, nevaralarim. Maktabdan kelishini paylab o'tiraman. Bor suv olib kelgin, qo'ygin, bo'lmasa chaysiz, suvsiz ovqatsiz qolib ketamiz. Shunaqa bo'lib yotibdi. Mana shu suvni ichadimi o'sha tashkilotlar kelib. Mana biz ichamiz mana shu yerdan. İmkon qadar mana yiqilib necha marta tushib ham ketamiz sovuqlarda. Eshak aralardan yiqilib tushadi bolalar. Plaklari ustiga tushadi. Shu ish aligi bilan onsonmi yashash axir? Qachongacha shunday yashaydi xalq? Suvdan juda qiynalamiz. Shaharga yaqin joyda turib shunaqa ahvolda o'tirsak, cheka qishloqlar qanday ahvolda qani? Mana shu yerdan nargi betga o'tamiz, toza ichimlik suv olib kelishga. Mana hozir ko'rasizlar. Qanday Asl san'at aslida oddiy xalq ichida bo'ladi. Men o'talaman bu yerdan. Qolganlar o'ta olmaydi. Gavdalarini ko'tarib, "Voy, ko'prikdan o'tadi, qil ko'prik uyam." Bundan battar. Kanaldan mollarda o'lik oqib keladi, eshaklarda o'lik oqib keladi. Boshi o' chorvoqdanmi keladi? Qancha o'liklar keladi? Qiynalamiz. Kranimiz mana 3 km pastda borib ko'rsanglar bo'ladi. O'chirib bo'lib turadi. Eshak aravalar, mashinalar, odamlar, faqirlarda, velosipedlarda bolalar. Kun issiq bo'lgan paytda uzoqda nargi mahalladan tashlaymiz. Mana shu ko'prikdan o'tib, nariyoqdan tashlaymiz. Qancha masofa? 2 km aniq o'lchab ko'rmaganman. Velikda tashiyverib, tashiyverib. Lekin uzoq, ha? Albatta uzoq. Iloji yo'q, imkon qadar nima qilamiz? Muzlab qolyapti. Kanal ham endi ko'paydi, mana muzlab qolgandi. Yorib ob ichishga ham majbur bo'ldik mana. O'zimiz icha olmaymiz, bolalar kasal bo'lyapti. Balisada ota berishga pulni qaydan oladi ota-enalar ham? Katta kichik kasal. Qaydan tashib ichamiz? Muammo qachon o'z yechimini topishini bilish maqsadida bu safar mas'ullarni voqea joyiga chaqirdik. Haqiqatan ham ichimlik suv bilan ta'minlanmagan xonadonlar juda ko'p. Bo'ka tumanida 10 ta mahalla tushgan shu 465-chi qarorga. 10 ta mahallaning ichida Cho'labot mahallasi ham bor. Cho'labot mahallasida 3 ta suv inshooti rekonstruksiya qilinadi dastur bo'yicha. 9 km ichimlik suv tarmog'i tortiladi, yangilanadi. Shunda Cho'labot mahallasi 100% ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Qachon? Dastur doirasi 23-yil mana biz uchun loyiha ishlari endi boshlandi. 23-yil, 23-yilda 12 ta oy bordi. Keling bitta narsaga oydinlik kiritamiz. Qayerga borsak, mutasaddilar bizga dasturga kiritilgan 2023-yilda yoki 2022-yilda hal bo'ladi. O'zi dastur limiti bormi? Tugash vaqti bormi yoki 2023-yil yakunigacha ichimlik suv tarmoqlari qurilib, foydalanishga topshiriladi. Demak, yana 1 yil davomida fuqarolar mana shu musur suvdan ichishga majbur, shunaqa? Uni chorasini yuqori turish tashkilotlari bilan maslahatlashib ko'ramiz, uni tashib berish bo'yicha bo'lsa nima qilamiz. Hozan aka aytdi, suv tashiydi. Mana shu 2 ta baklashkani ko'tarib suvga borsin. Bolalarim o'yin nimaligir bilmaydi. Arabada suv tashiydi. Maktabdan kelib tur bolam suv tashiydi, men 2 ta o'g'limga tashiydi. Ana xolani homilador kelini suv tashiydi. 2 ta baklashka ko'tarib. Qani o'shani bolalar ichsin biz ichgan suvni kelib mana shu yerda. O'zi bir cho'mich ijolarmikan o'sha suvdan? Bir peli xo'p kelarmikan o'sha suv sho'rligidan? Bo'ston deb yozib qo'ygan joyda o'zi ko'tarib kelsin suvni. Ko'raman bu yerda chiqib qani ko'tarib kelarmikan mana shu qanchalik suvni. Voqea joyiga kelgan mutasaddidan to'liq javob ololmaganimizdan so'ng Bo'ka tumani hokimligiga yetib bordik. Hozir mana shu Cho'labot MFI Olmazor ko'chasidan qilingan murojaat bo'yicha hozir tuman hokimiyati, tuman prokuraturasi tomonidan bizga topshiriq berildi. Joyiga chiqib o'rganib ketadigan materiallar hisobini olib, vaqtincha mana shu dastur ishga tushib, suv berilgunga qadar aholini o'sha ko'chasidagilar qilib suv bilan
bilan ta'minlab berish topshirig'i berildi. Hozir biz endi bugun iloji boricha harakat qilamiz. Bugun chiqib joyiga chiqib o'rganib, mana shu anaqalarni harakat qilamiz, mana shu kunlik isib ketib ochilgunga qadar mana shu ishlarni qilib berishga. Doimgidek millar bu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va albatta biz bu mavzuga yana qaytamiz.